Qadimda Toshkent Buyuk Ipak yo'lining yuragi edi. Sharq va g'arb shu yerda tutashgan. Karvonlar minglab kilometrlarni bosib o'tib, savdo va madaniyatni birlashtirgan. Toshkent nafaqat savdo markazi, balki ilm, madaniyat va san'at markazi sifatida ham tarixda nom qoldirgan. Karvonlar orqali kelgan har bir mahsulot yangi g'oya, yangi imkoniyat edi. Ammo vaqt o'tib, dengiz yo'llari kuchaydi. Karvon yo'llari asta-sekin o'z qudratini yo'qotdi. Toshkent dunyo savdo markazi sifatidagi mavqeyidan ayrildi. Suv yo'llari iqtisodiyotning asosiy harakatlantiruvchi kuchiga aylandi. Dengiz bo'yidagi port shaharlar jahon savdosining asosiy nuqtalariga aylandi. Bugun esa onlayn bozorlar dunyoni zabt etdi. Endi geografiya emas, balki integratsiya muhim. Birgina telefon orqali butun dunyo mahsulotlarini xarid qilish mumkin. Amazon, Alibaba, eBay bu gigantlar o'yin qoidalarini o'zgartirdi. Alfa Trade Center bu Ipak yo'lining zamonaviy davomi. Bu markaz Toshkentning strategik hududida joylashgan. Abu Sahiy, Bekbaraka, Bekto'pi, Chilonzor buyum bozorlarining kuniga 70 ming atrofida savdogar va xaridorlar tashrif buyuradigan O'rta Osiyodagi eng katta bozor maqomiga ega bozorlar majmuasining qoq o'rtasida qad rostlagan zamonaviy savdo markazi. Xush kelibsiz Alfa Trade Centerga. Bu yerda ishlab chiqaruvchi, xaridor, investor va eksportchi birlashadi. Bu yerda onlayn va offlayn savdo yo'llashadi. Ishlab chiqaruvchi va xaridorni bog'laydigan integratsion markaz barpo etilgan. Har bir ishlab chiqaruvchi o'z brendini dunyoga ko'rsatmoqda. Bu nafaqat joy, bu marketing, brending va eksport sahnasidir. Bugun ishlab chiqaruvchilar tarqoq holda ishlamoqda. Alfa esa ularni yagona platformaga birlashtirib, dunyo bozoriga olib chiqmoqda. Textilefinance.com xalqaro marketplace asoschisi, mashhur Fratelli Casa brendi asoschilaridan biri, hozirgi kunda yengil sanoatni rivojlantirish bo'yicha agentlikning kengash a'zosi bo'lgan Shoruh Qayumov jonbozlik ko'rsatmoqda. O'zbekiston tekstil mamlakati bo'la turib, xalqimiz tekstil korxonalarini va brendlarni ko'pini bilmaydi. Bunga sabab ko'p tekstil korxonalarimiz O'zbekiston bo'ylab juda tarqoq holda faoliyat olib borishadi. Bunga endi yechim bor. Alfa bu tekstil korxonalarini bitta markazda jamlab, ularni nafaqat ichki bozor, balki tashqi bozorda tanittiradi. Bundan tashqari yana bitta taklifimiz bor. Tekstil korxonalarini textilefinance.com tekstil ulgurji platformasida targ'ibotini amalga oshirib beramiz. Bu platforma nima degani? Bu tekstil korxonalarini ichki va tashqi, ya'ni xalqaro mijozlar bilan bog'lab beramiz. Bu degani tashqi bozorda ham tanitamiz. Bu yerda xaridor to'g'ridan to'g'ri ishlab chiqaruvchidan xarid qiladi. Bu sifat, kafolat va eng yaxshi narx. Ulgurji xaridor o'zining do'koni uchun mahsulotlarni bir yerning o'zida xarid qiladi. Xorijlik xaridorlar esa Made in Uzbekistan mahsulotining sifatiga ishonadi. Alfa bu offlayn ko'rgazma
va onlayn savdoni birlashtiruvchi ekotizim. Bu yerda mahsulotlar nafaqat namoyish qilinadi, balki butun dunyoga sotiladi. Buyurtma qabul qilinadi, to'lov amalga oshiriladi va logistika yo'lga qo'yiladi. Alfa bu minglab ish o'rinlari, millionlab eksport shartnomalari, mamlakat iqtisodiga milliardlab daromad demakdir. Bu markaz iqtisodiy mustaqillikning tayanchi. O'zbekiston ishlab chiqaruvchilari endi jahon bozorida barqaror o'rin egallashlari mumkin. O'zbekistonning paxtasi sifat etaloni. Dunyo o'zgaradi, moda yangilanadi, ammo tabiiy toza kiyim-kechak mahsulotlariga talab doimiy. O'zbekistonning toza tolasi bu xalqaro bozorda o'z o'rnini topgan mahsulot. Alfa uni dunyoga olib chiqadigan markaz. 1991-yilda siyosiy mustaqillikni qo'lga kiritgan O'zbekiston bugun iqtisodiy mustaqillik sari qadam tashlamoqda. Alfa aynan shunday tarixiy imkoniyat. Paxtadan yaratilgan sifatli kiyimlarimiz endi butun dunyo bozorida. Alfa bu ishonchli ko'chmas mulk aktivlari va barqaror biznes tizimi. Har bir sarmoya kelajakda yirik daromadni anglatadi. Investorlar uchun Alfa ishonch infratuzilma, uzoq muddatli daromad va xalqaro hamkorlik imkoniyatidir. До сегодняшнего дня оптовики узбекского текстиля из других стран затруднялись найти именно местных производителей. Почему? Потому что их свыше 10 тысяч. Они приезжали в вещевые рынки Узбекистана, либо искали по регионам. Теперь есть уникальный шанс. Альфа торговый центр решает этот вопрос. В одном здании вы можете найти более 300-400 текстильных компаний, и также вы можете здесь остановиться. Да-да-да, именно Альфа торговый центр предлагает еще гостиничный сервис. Но если вы не нашли этих производителей, которого вы ищете, вы можете воспользоваться самой большой онлайн-текстильной оптовой платформой textilefinds.com. Именно на этой платформе вы можете найти онлайн-текстильные компании. Добро пожаловать в Узбекистан! Hozirda Alfa Trade Center'da savdogarlar uchun do'konlar ham ijaraga berilmoqda. Alfadan do'kon olish tartiblari hamda afzalliklari haqida mashhur bloger Chechenko ma'lumot berib o'tadilar. Hozir sizlarga Abu Sahiy sentri to'g'risida joylashgan Alfa savdo markazidan tekinga do'kon olishni o'rgataman. 20 kvadrat metrgacha bo'lgan do'konlarga atigi $100 to'lov qilib, yanvar oyigacha arenda to'lamasdan ishlatsanglar bo'ladi. Arenda bo'lmagandan keyin mahsulotlar ham arzon bo'lar ekan. Deylik, qo'limdagi kursovkalar atigi 50 ming so'mdan 100 marta eshitgandan bir marta kelib ko'rgan yaxshi. Hamma joyda $100-$120 sotiladigan Turkiyani brendi, masalan mana Samsarani brendi, bularda 50% ga arzon ekan. Men bu duvoga shunaqa yoqdi, nechib o'qib berasizdan bitta sizga emas, kelgan pechenkalaringizga barcha narsamga 50% skidka qilib beraman dedilar.
Minus birinchi qavatda 24 ga 7 Optum uchun kelib, bemalol xohlagan tovaringlarni xarid qilsanglar bo'ladi. Hattoki savdo markazini o'zini professional SMM xizmati ham bor va sizlar undan bemalol bepul foydalana olasizlar. Savdo markazining 10-qavatida shunaqa katta food court bor, bemalol chiqib istalgan paytda ovqatlansanglar ham bo'ladi. Food court uchun mo'ljallangan qavatda hali arendaga joylar bor ekan. Soqqani qilsammikan ovqatlar pishirib. Yanvardan keyin arenda oshib ketsa kerak deb o'ylamanglar, kvadrat metr atigi 5-10 dollardan bo'ladi. Aytgancha savdo markazida 24 ga 7 ishlaydi. Kunduzi donaga, kechasi esa Optumga savdo qilishingiz mumkin. To'liq raqam uchun pastda ma'lumot qoldiraman. Alfa. Bu nafaqat savdo, balki investitsiya imkoniyati hamdir. Bu markaz sizni kapitalingizni ko'paytiradigan barqaror tizim. Alfa buyuk Ipak yo'lining zamonaviy davomi. Bu yerda kelajak yaratilmoqda.